Ankara jangi. Osmon sultoni Bayezid I va Markaziy Osiyo amiri Amir Timur o'rtasidagi jang. 20 iyul 1402 Ankara yaqinida bo'lib o'tgan edi. O'z hukmdorligini 35 yilining ichida Amir Timur katta imperiya yaratdi. Shimoliy Indiyadan Sharqiy Anatoliyagacha va faqat bitta kuch unga qarshi chiqib bilardi. Bu Osmon imperiyasi. Osmoniylar sultoni Bayezid Osmon imperiyasini qurolli kuchlarini cho'qqisiga yetkazdi. 1389-yilda sulton bo'lgach, otasini Kosova urushida vafot etgandan so'ng Serbiya armiyasini yengdi. Serbiyani yengach, Bulgariyani bosib oldi va Kichik Osiyoda turkiylar armiyasini bosib oldi va Anatoliyani qonuniy hukmdoriga aylandi. 1396-yilda Vengr podshohi Sigizmundni va qo'rqmas Janni yengib, Bayezid chaqmoq katta imperiyani hukmdoriga aylandi. Uni qo'shini Haqqoniy yaqin sharqda eng yaxshi deb hisoblanardi. Endi Konstantinopolni greklardan tortib olishni qaror qildi va shaharning blokadasini boshladi. Birinchi bor Amir Timurga o'zini darajasidagi inson raqib bo'ldi. Osmoniylarni haqoratidan so'ng ham Amir Timur Osmoniylar Yevropadagi islom qo'shini deb aytar edi va Bayezidni muqaddas jangni olib borayotganini tan olardi va unga rahm shafqat qilishga qaror qilgan edi. Va ikkita imperiyani kattaligini taqqoslab u shunday derdi. Shunday kichik hukmdor biz bilan kuch sinashi mumkinmi? Va Bayezid javob berdiki, biz sizlarni Tavr va Sultoniyagacha haydab yuboramiz. Bayezid qo'shinni orqasida tog'lar va chekinish uchun yo'llar mavjud edi. Qo'shinni markazini kuchaytiraman deb qanotlarini zaiflashtirib qo'ydi. Turklarni chap tarafini serblar tashkil qilar edi. Ularni Stefan Lazar boshqarar edi. O'n tarafini esa Anatoliyaning beklarini qo'shinni tashkil qilardi. Amir Timurni esa o'n va chap qanoti juda ham kuchli edi. Va Amir Timur kuchli rezervga ega edi. Jangni otliqlar boshlab berishdi. Keyin Amir Timurni o'ng qanotini avangardini uni nabirasi Abu Bakr Mirzo boshqarar edi. Lekin serblarga bo'lgan hujumi yaxshi chiqmadi va Amir Timur o'ng qanotini hamma kuchlarini jangga tashladi. Lekin serblar urushni davom ettirishdi va Amir Timurni hurmatiga sazovor bo'lishdi. Chap qanotini avangardi yaqqol ustunlikka erishdi. Anatoliya beklari qo'shini va 18 ming totorlar Amir Timurni tarafiga o'tdi va Amir Timur yana bitta qo'shin yubordi serblarni Bayezidni qo'shinidan uzish uchun. Lekin bu ish bermadi. Serblar Bayezidni qo'shiniga qo'shilishga ulgurdilar. Qanotlarni yengib Amir Timur rezervini jangga tashladi va turklarning asosiy kuchlariga zarba berdi. Lashkarlarni ko'pligi bo'yicha Amir Timur ustunlikni oldi. Yanicharlarni o'ldirishdi, Bayezid esa qo'lga olindi.